Pokiston, Karachi shahrida yo'lovchi uchoq uylar ustiga qulab tushgan. Pokiston xalqaro havo yo'llari shirkatiga qarashli samolyotda jami 99 kishi bor edi. Airbus 320 qo'nishda texnik qiyinchiliklarga duch kelgan. Halokatda kamida 2 insonning tirik qolgani aytilmoqda. Ulardan biri yo'lovchi Muhammad Zubayr, uning hech bir yeri lat yemagan. Muhammad tutun ichida ko'zini ochganini va uchoqdan o'zi chiqib kelganini aytgan. Silliq uchgandik, hech kim halokat bo'lishini kutmagandi, deydi u. Koronavirus bois to'xtagan parvozlar bir necha kun oldin boshlangan edi. Bu uchoq esa Lahor shahridan hayitga ketayotgan odamlarni Karachiga keltirayotgan edi.